Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Demak, men disk chorasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinovman. Sizlarni esa bugungi bemorimiz bilan tanishtiramiz. Ular o'zlarini tanishtiradilar. Demak, yangi bemorimiz davolanib 3-chi muolajasini olib chiqib ketyaptilar. Ya'ni 3 kurs keldilar. Ism familiyangiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ism? Ism Jabborov Anvar, Surxondaryodanman. 28 yoshdaman. Anvar akam 28-dalar albatta. Bularda og'riq bilan kelganlar ancha oldin, lekin hozir og'riqsiz o'zlari aytib beradilar. 3 marotaba keldilar. Bizga tashrif buyurdilar. Boshida aytuvdik, sizni disk chorangizga 3 marotaba kelish kerak edi. Shuning uchun keldilar, lekin menimcha og'riqlari yo'q, o'zlari aytadilar. Sizlarga qiziq bo'lsa, kanalimiz disk chorasiga oid biror nima sizni qiziqtirsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosishni unutmang. Hamda albatta bizni manzillarimiz, qo'ng'iroq raqamlarimiz, telefon raqamlarimiz qo'ng'iroq qilishingiz uchun kerak bo'lsa, har doimgidek pastda qoldiramiz. Ko'rishingiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Disk chorasi mavjud bo'lsa, biz sizni davolab berishga tayyormiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Nimalar bo'ldi? Birinchi nimalar bo'lar edi? Boshidan bir aytib bersangiz. Boshidan boshlasam, 2-3 yil oldan beri belim og'rib qolar edi. Oyoqlarim mashq qarshi og'riydi. Xo'p. Shu YouTube'da ko'rdim sizlarni. YouTube'da siz ham xuddi shuni ko'rib qoldingiz? Ha, ko'rdim. Qiziqib telefon qildim. Qaysi pog'onada edi disk chorasi? 55S1. Necha millimetr? 5 millimetr edi. Xo'p. L4-L5 da necha? 2-dan 5-dan edi. 5 mm'dan 2-ta disk chorangiz bo'lgan. Xo'p. Og'riqlarcha da kuchli edi. Keyin YouTube'dan ko'rib, shu yerga keldim. Xo'p. Muolajalarni oldim. Birinchi muolajadan keyin ancha o'zgarish bo'ldi. Ikkinchisi umuman og'riqlarim yo'qolib ketdi. 10 kunlar oldin, taxminan. 10 kunlar oldin edi. Mashqlar bajardim, to'g'ri. Hozir umuman og'riq yo'q-u, nomiga yana bir keldim. O'sha 3-chi muolajani olish kerak deganimizga, eskitga bo'lgani uchun albatta kelib bir marta olish ziyon emas deb, ya'ni keldingiz. Lekin mashqlar qilganingizda ham yengillik sezib bir yaxshi bo'ldimi? Qushda yengil bo'ldim-da, juda yengillashib. Umuman qomatda og'riq boshdi. Albatta o'sha oldindan og'rib yurgan oyoqlaringiz hozir og'rimayapti. Umuman og'rimayapti-da. Muolajalarimizda qiyinchilik tug'dirilmadimi siz uchun? Yo'q, muammo yo'q. Masalan, osilganlar qiyin emasmi? Nima deysiz? Ular normal ish. Sog'liq uchun qilsa bo'ladi. Endi masalan, o'sha og'riq bilan yurgandan ko'ra bitta og'riq bo'lib, shu bilan og'riq yo'qolib ketgani shunisi yaxshi. Yaxshi, to'g'ri, tushunarli. Butun umr og'riq yurgandan ko'ra. Butun umr og'rigandan bitta osilganingizda og'rishi mumkin, ikkita osilganingizda. I umuman olganda keyinchalik umuman og'rimaydi. Bu narsaga bemalolchi desa bo'ladi. Kuniga nechta odamlar kelib osilishadi, hech kimda hech qanaqa muammo yo'q. Bemalol menimcha tashrif buyursanglar bo'ladi. Endi hozir sizni yana muolajalaringizni boshlaymiz. Bevosita bemorlarimiz kutishyapti. Video oxirigacha ko'ringlar, akamizni bir qirsillatishlarimiz, muolajalarimiz hamda shu bu yoqda oyoqlardan osishlarimizni ham bemalol hammasini video syomka qilib ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Demak, video oxirigacha kuzatib, yana bir bor obuna bo'lishni unutmanglar. Do'stlaringizga ulashinglar mana shu videolarni albatta Telegramdan tashab mana shu kanalimizni kuzatib qo'yishsa, ularning ham oilasida nimadir muammo bo'lsa, kelishi mumkin. Disk chorasi hammada bor. Shuning uchun o'zingizlarni yaqinlaringizga tashlashinglarni tavsiya qilgan bo'lardik. Demak, muolajamizni boshlashga ketdik. Anvar aka-da, adashmasam, Anvar aka ketdik. Hurmatli obunachilar, demak, bizani kuzatuvchilar, bemorlarimiz, yaqinlarimiz akamizni yotqizib qo'ydik va muolajalarni boshlaymiz. Har doimgidek o'sha manual terapiya qilamiz, bularni umurtqi pog'onalarini qirsillatib albatta chiroyli qilib manual terapiya qilib berishga harakat qilamiz. Bellarni birinchi ozgina qizdirib olamiz, bolalarimiz qizdirib berishgan, bularni hozir shu bellarni qizdirib keyin manual terapiya qilsak ancha yaxshi holatda bo'ladilar. Mana qizib olganlardan keyin asta-sekin qirsillatish jarayonlariga o'tsak ham bo'ladi. Bularda o'zi qirsillaydigan narsa ham qolmagan. Kelaverib qirsillatib hammasi yaxshi bo'lib ketdi, yon boshlaydi. Shu mana tushib olganlar ham muolajalarimizni
Malades. Şu avazı ki kızı kışadı cüdü köpçeliği adamla. Böyle de koy oraya. Vah vah vah. Tepeki karı valas. Başımızı salpas roçuyu. Mana endi oyoq qismlari. Opa! Bunisini. Opa! Ozgina bellarini qizitib, cho'zilishiga yaxshi qilib, yuqoriga osish uchun oyoqlarni aylantirib qo'yamiz. Qo'llarini qirsillatib ochib chiqamiz. Bo'sh. Opa! To'g'rimi? Har doimgidek. Bo'sh. Bo'sh. Opa! Düştü mü? Pas geçen vardı, kat geçen? Biraz geçe vardı. Mana o'sha har doimgida oyoqlarini boylash jarayoniga yetib keldik. Bog'lab, tashqariga olib chiqib osamiz. Koridorda osiladi albatta va bizning nomerlarimiz sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana pastda qoldirib olamiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilib kelishingiz mumkin. Video kuzatinglar davomiyligini. Barmoqdan osish usulini ham ko'rib olasizlar. Bizning asosiy davolash uslubimiz ana shu hisoblanadi. Demak, oltin zarbalar usulini qo'llaymiz bo'lak. Qani, bismillah. Alloh shifosini bersin. Allohimizning shifosini bergan la ilaha illalloh. Sallallohu. Hop. Hop. Opa! Oltin zarba, oltin tayoq ustasi Zuhriddin Salohiddinovda mana ko'rdinglar. Qanaqa bo'lishini osilishlarini. Unaqa murakkab emas. Okay, oyoq qanaqa og'rimadimi? Normalmi? Normalmi, yaxshimi? Xo'p, xonangizga kiring, hozircha sog' bo'ling. Mana o'zingizlar guvohi bo'lasizlar, albatta, metodlarimiz unchalik qiyin emas. Juda tez o'tadi, juda tez daqiqalarda o'tib ketadi. Va bir kun mobaynida davolanib ketish boshqalardan ajralib turadigan metod shundaki, bir kun mobaynida davolanib ketishingiz mumkin va 10 kundan keyin yana bir kunga tashrif buyurasizlar. Bizda 10 kunlab yotish unchalik majburiy emas, shart emas. Albatta yozilmoqchi bo'lsangiz, pastda nomer qoldiramiz, har doimgidek murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Rahmat kattakon hozircha kuzatganingiz uchun.